Charchadingmi? Bilaman. Sabr qil, jonivorim. Ozgina qoldi. Men yoningdaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Og'ir edi. Lekin men baribir yuraman. Men ham jonliman. Charchayman. Qo'rqaman. Tanam yurayapti. Lekin ichim to'xtab qolgandek. Har bir qadamda belim achishadi. Og'zimdagi temir yuragimgacha o'tadi. Men qarshilik qilmayapman. Faqat juda og'iryapti. Qadam tashlayman. Qo'rqib bo'lsa ham. Men nima noto'g'ri ish qildim, bilmayman. Nega har safar shoshish kerakligini ham. To'xtadim. Birinchi marta. His qilish uchun to'xtadim. Lekin nimadir o'zgardi. Balki boshqa yo'l boshlanar. Og'irlik ortda qoldi. Endi qadamlarim yengil. Yonimda qo'rquv emas, tushunish bor. Ola qol, do'stim. Hammasi ortda qoldi. Endi doim birga bo'lamiz. Men har doim seni yoningdaman. Iltimos, bizni qiynamang. Biz ham his qilamiz. Og'riqni ham, qo'rquvni ham mehr bilan bo'lsa, biz ham sadoqat bilan javob beramiz. Iltimos, jonivorlarni asrang.